Assalomu alaykum, do'stlar. Mana bu Legion Go 16 gigabaytga 1 terabayt AZU. GTA 5 o'ynalishi, mana ko'ringlar. Haqiqiy GTA 5. GTA San Andreas yo boshqasi emas, GTA 3 emas, GTA 5 ni o'zi. Shu GTA 5 ni o'zi 120 gigabayt ekan. Bitta 128 gigabayt xotirali telefon bilan teng ekan. Shu bitta o'yinda kattaligi. 120 gigabayt bitta o'yin. Bitta telefonda xotirasi ekan. Нормальный Mi telefonlarda. Bunaqa o'yindan 1 terabaytga 10 tadan oshiq o'yin yozsanglar bo'ladi. Yana mayda o'yinlardan aralashtirsanglar bir 100 ta 200 ta ham bo'lib ketadi. Mayda o'yinlari 5-10 gigabayt.